Assalomu alaykum, obunachilar. Yana bugun yana bir partiya ishlarimiz o'rnatdi. Xudo xohlasa, o'yma variant 08lik materialni ishlab berdik. Xudo xohlasa, ko'rib boraverasizlar yana. Cho'tkatib olgan arzonroqlar bilan birga ishlab berdik. Bugun yana, Xudo xohlasa, Qo'shtepa nerada ber? Ha. Kirov, Qo'shtepa, Kirov Xonoboddamiz, Xudo xohlasa. Ferma ko'chadami, fermaxonada ekan. Fermaxonada, Xudo xohlasa, şöyle geldik. Obunachilar, cho'tkatib yorma kapılarimiz ham hammasida добор bor bularni. Hammasida добор bor, yani ko'rib boraverasizlar. Obunachilar. Cho'tkatib ishlab berdik. Kimlar qiziqarli bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlar uchun xizmatdamiz yana 08lik materialda ishlab berdik. Cho'tka. Karkaslar ham qalin yana. Mana 90lıklar 5 eshik o'rnatib berdik. Ko'zvoy Navadi lakab? Xayraka eshik qo'yib berdik yana, Xudo xohlasa, ko'zvoyimizga ko'rib boraverasizlar. Kanalimizni ham internetdan ko'rib, shu kanalimizga obuna bo'lib qo'yadilar. Shunda eshik qo'yamiz deb qilib berdik. 4 kulab, 5 nargilan zamok, oq shoyin 08lik materialdan ishlab berdik. Obunachilar. Ular yana qilchilmaydi variant yana. Qilchilmaydi. Maketali. Yine ko'raverasizlar. Garantiya eshigi, 100% garantiya. Eshiklarimizni tashlab qolamiz. Yana Aka, eshiklar yoqdimi? Ko'nglingizdagidek bo'ldimi? Eshiklarga gap yo'q, rahmat. Eshigingizga omad. Hammaga tavsiya etamiz. Xudo xohlasa. Na obunachilar, ya gruppani tashlaymiz, ko'raverasizlar, nechta eshik kerak bo'lsa qilib beramiz. Boshqa variantlarimiz ham bor. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. YouTube kanalimizdan tashlab qo'yamiz. Xiva eshiklari desangiz, личка dan Narbek usta, Xudo G'oytdanmiz, Xudo xohlasa, Xivadan. Ko'rib boraverasizlar. Obunachilar, ishlashlari oltin svetlaridan garantiyali 100%. Yana davom etaveramiz. Xudo xohlasa, yana eshiklarimizni ko'rib ko'rsatib boraveramiz, Xudo xohlasa. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.